rasulullohni taniysizmi u zotning sifatlarini o'rganmoqchimisiz unda rasulullohning shaklu shamoillari qur'onin go'zal xulqlari ibratli hayot yo'llarini shamoili Muhammadiyya turkum darslarimiz orqali kuzatib boring bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah Amma ba'd. assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh بز إمام ترمذي رحمه الله نا شمال محمدية كتاب بدنا هنا قص قبر شرق زهلر بلن درس كلب اتقبلاتكن ايدك بيجيني درسنازونيكينشي يقول يقولوا بسناد المتسل مني إلى إمامنا أبو عيسى محمد من عيسى ترمذي رحمه الله تعالى المتوفى 279 يقول في كتاب الشمال محمدية والخسائر المصطفية rasulillh sallallohu alayhi vassallam rasululloh sollallohu alayhi vassallamni uzuklari to'g'risida kelgan bob xotim ya'ni rasululloh sallohu alayhi asllam uzuklari to'g'risida kelgan bob bu yerda rasululloh salallohu alayhi vassallam qanaqa uzuk taqqanlar nima uchun uzuk taqqanlar uzuk taqqanlar bo'lsa qanaqa qilib taqqanlar qaysi qo'llariga qaysi barmoqlariga taqqanlar va uzuklari qanaqa metaldan bo'lgan va hokazo shu haqida nima qilamiz inshaalloh suhbatlashamiz umumiy olganimizda uzuk taqishlik bu rasululloh alayhi vasallam taqqanligi uchun sunnat hisoblanadi va uzukni payg'ambar sallu alayhi vaslam uzugi qanaqa shaklda bo'lgan tumaloq bo'lganmi uchburchak to'rtburchak bo'lganmi bu haqida batafsil ma'lumot kelmagan ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uzuklari dumaloq shaklda bo'lganligi tumaloqqa moyilroq bo'lganligi demak o'sha rivoyatlardan ma'lum bo'ladi vallohu alam demak uzuk taqishlik bu har bir insonni o'zining fitratiga bog'liq xohlasa taqadi xohlasa taqmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham uzukni boshidan taqmaganlar balkim oltinchi hijratni oltinchi yilini oxirida zulqaada oyida demak sulhuiyadan ketin podsholarga bir qancha yon atrofdagi podsholarga e, ularni islomga da'vat qilib maktub yozganida sahobiylar aytishganki u podsholar shunaqa e, maktubni o'qishmaydi balkim unga muhri bo'lishi kerak uni muhri bo'lgan xatni o'qishadi oddiy xatni o'qishmaydi deganida payg'ambar sallallohu alayhi vassallam demak o'sha e, muhr qo'yishlik maqsadida uzuk e, yasab oldilarda yasattirib o'sha uzuk bilan muhr qo'yish qo'ydilar va kisro va qaysar unga va boshqalarga demak e, maktub yuborgan vaqtida o'sha bilan muhr qo'yar edilar uzuklarini Üz qo'yishliklaridan maqsad muhr edi o'shaning uchun ba'zi ulamolar aytishganki bu uzuk taqishlik hammaga ham shart emas bu faqatgina qozi bo'lsa yoki podshoh bo'lsa yoki umuman shunaqa bir muassasada ishlaydigan inson o'zining muhri bo'lsa o'sha muhri tariqasida uzuk taqsa bo'ladi boshqa insonlar muhr uzuk taqishligi shart emas deyishgan va ulamolar umumiy aytadigan bo'lsak bu payg'ambar sallallohualayhi vasalam taqqanlari ba'zi holatlarda payg'ambar taqib yurganlar ba'zi holarda taqmay yurganlar mana shu nuqtai nazardan payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni sunnat tariqasida taqishlik payg'ambar sallohu alayhi vasallamga iqtido sifatida taqishlik bu sunnat deyishgan lekin rasululloh sollollohu alayhi vasallam o'zi taqisha buyurmaganlar kim xohlasa taqishi mumkin kim xohlasa taqmasi mumkin va mana shu taqishlik demak mana shu o'rinda mana shu jihatdan sunnat vallohu alam <laughs> sallallohu alayhi vasallam min va kana anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uzuklari kumushdan edi va uning uzugining ko'zi habasistondan keltirilgan metaldan yasalgan edi habashistondan keltirilgan tosh yoki shunga o'xshagan uzugini ko'zi habashistondan keltirilgan metaldan tayyorlangandi o'shaning uchun habashiy deb aytdilar habasistonga xos edilar demak mana shuyerdan bilamiz kumush uzuk taqishlik erkaklarga harom emas ammo oltin taqish erkaklarga harom qilingan ayollarga ruxsat kumush narsalarni iste'mol qilishlik kumush idishlar kumush qoshiqlar va hokazo narsalarni iste'mol qilishlik bu harom hisoblanadi faqat erkaklarga bitta uzuk nuqtai nazaridan kumush taqishlik جایز رخصت بیرلینگن اما کمش انجام لرنن کمش نرسه لرنن ییش ده استعمال قریشلیگ ایسه بو ایرکیگ و ایال لرگه نجایز صبلا نده و بی قال حدسنا ابو عوانتا انا ابی بشرین النافین عن ابن عمره أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وكان يختم به ولا يلبسه. قال أبو عيسى أبو بشر jafar ibn abi vahshiyyin ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi aytdilarki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam kumushdan uzuk yasatib oldilar va o'sha uzuk bilan muhr qo'yardilar lekin uni taqmas edilar dedi haqiqatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam buni yuqorida aytganimizdek oltinchi yilni oxiri suketib maktub yozishlik uchungina muhr yasatib olgandilar mana wa shu vaqtgacha u kishida demak u zotda uzuklari bo'lmagan mana shundan ketin o'sha maqsaddagina uzuk yasatganlar boshida bu uzukni taqmaganlar chunki hmm, bu faqat muhr bo'lganligi sababidan payg'ambarimiz sallallohu vasallam uni taqib yurmaganlar keyingi rivoyatlarda keladi ba'zi rivoyatlarda uzuklarni hammasi kumushdan bo'lgandi shunda aytilnadiki payg'ambar sall alayhi vasallam ikki xil uzuklari bo'lgan bittasini muhr bo'lganligi uchun uni taqmagan olib qo'ygan faqat kumushdan bo'lganini taqib yurganlar hmm. yoki ba'zi ulamolar adi yo'q uni payg'ambar allu alayhi vasallam boshida taqmaganlar keyin esa taqib yurganlar ikkita holatda ham joiz mumkin payg'ambarm boshida taqmagan keyin taqib yurgan bu yerda ibn umar roziyallohu anhu gapi vala yalbasu ya'ni payg'ambarm o'sha muhrini taqmasdan yurar edilar bu yerda ham

uzugini ko'zi ham kumushdan edi yuqoridagi hadis ham anas rozizyaloh ahudan rivoyat qilingan hadisda ham u kishi payg'ambar sallllohu alayhi vasallamni uzuklari kumushdan edi ko'zi habasistondan keltirilgan metaldan yoki toshdan edia muhrlari demak muhr qilingan uzuklari habasistondan keltirilgan toshdan bo'lgani ko'zi boshqa o'zi halqasi boshqa ko'zi boshqa edi yana bitta uzuklari bor edi demak uni ko'zi ham o'zi ham hamma joyi kumushdan yasalgan edi demak mana shundan bilamizki anasi roziyallohu anhu u yerda boshqacha aytapti ik, bu yerda boshqacha aytyapti demak shunda ikkita uzuklari bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vaa birini taqqan birini taqmasdan olib qo'ygan yana bir rivoyatda keladi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'ng qo'llarida ikkita uzuklari bor edi deydi demak payg'ambar alayhi vasallam bir vaqtni o'zida ikkita uzuk taqqanlar va ikkita barmoqlarida ikkita uzuk bo'lgan bundan bilamizki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam demak ikkita uzuklari bo'lgan ikkita uzugini ham taqqanlar o'ng qo'llariga taqqanlar buni yana e, aytishimiz mumkin boyagi gap ibn umar roziyallohu anhu uni taqmasdilar deydi demak muhr qo'yishlik jarayonida taqib turgan bo'lishlari mumkin har doim ham ikkita uzuk taqib yurmaganlar balkim o'sha jarayonda muhr qo'yish jarayonida demak o'sha ikkita uzukni ham qo'llariga taqib olgan bo'lishlari mumkin yoki keyinchalik o'sha narsani ikkita uzuk taqqan bo'lishi mumkin yoki boshida taqib turib keyin taqmasdan yechib qo'ygan bo'lishlari mumkin vallohu alam har xil holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin demak umumiy suratda demak ikkita uzuk bo'lsa ikkalasini ham taqish mumkin yoki bo'lmasa bitta qilib bittasini taqib ha, yurishi ham mumkin ekan vallohu alam ya'ni ıı, bu hadisni umumiy shundan bir chiqarib olishim mumkinki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam e, mana shu davrgacha hech qachon uzuklar taqmaganlar va taqishga ham buyurmaganlar faqat zarurat bo'lgan vaqtida shuni qildilar demak e, inson e, sunnat uchun ham ba'zida insonlar juda e, ikkitalab uchtalab o'ng qo'l chap qo'llarga ikkitalab taqib olishadi buni e, ham e, zarurat bu o'zi aslida bu zarurat ham emas shunchaki payg'ambar salllohu alayhi vassalam taassiy ya'ni ergashishlik nuqtai nazaridan qilinadi bunda ham demak ko'proq isrofga ko'proq nima deymiz g'uluvga ketmasdan demak bitta bilan kifoyalanishlik ham afzal bitta bilan kifoyalanib qo'yadi payg'ambar sallallohu alayhi vasalamni aytyapmiz bitta uzuklari bo'lgan ya'ni taqib yurganlari bitta bo'lgan bir vaqtda bir ba'zi rivoyatlar hozir aytganimizdek ikkita ham taqqan dedik ya'ni doim ham deb taqib yurmas ekan ibn umar roziyalohu an anhu taqmasdilar dedi va uh, ibn abbosdan abu hurayradan anas molikdan kelgan hadislarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam taqqan ekanlar demak uh, har xil holatlar bo'lgan demak o'shanda uh, ikkitalab uchlab taqib olishlik bu isrofga ham kirib qolishi mumkin allohu alam <laughs> لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب إلى العجم قيل له إن العجم لا يقبلون إلا كتابا عليه خاتم فاستنى خاتما فكأني أنظر إلى بياضه في كفه أنا مالك رضي الله عنه دا رواية رسول الله صلى الله عليه وسلم عجم باتشاء الله خط يوازش لكي إرادة قل هم صلى الله عليه وسلم خديبه با دن 6 يلد آخر ده <refer> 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 yettinchi yilni boshida boshirog'ida baş, hijratni muharram oyida xatni yuborganlar muharram oyida yettinchi yilni e, muharram oyida xatlar yuborganlar mana shundan oldin oltinchi yilni oxirida demak xat yozishni iroda qilganlar va o'shanda payg'ambarimizga aytilindiki ajam podsholari unaqa oddiy qog'oz oddiy nimalarni qabul qilmaydi ularga muhrlangan xat borsa ular qabul qilishadi mana shuni o'qishadi deganida de, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uzuk yasatib oldilar men xuddiki hozir ham ko'z oldimda payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni kaflarida o'sha uzukni oqligini ko'rib turgandekman ko'z oldimda demak o'sha uzugini oqligi kelib turibdi dedilar xotami rasululloh sallollohu alayhi vasallam muhammadun satrun va rasul satrun vallohhi satrun anas molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi aytdiki payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni uzuklarida 3 qator maktub bor edi ya'ni uzuklarini ko'zi tumaloq muhrlarida 3 qator narsa bor ediki birinchisi muhammad ikkinchisi rasul uchinchisi alloh ya'ni muhammadun rasululloh محمد رسول أشتكلم أنا برقطر قطر إش قطر بيزلجان. محمد رسول الله يعني yani محمد الله مم... مم... وكش... محمد قطر, رسول دجان جملة ما إش قلب يعزل محمد رسول الله إش قطر ده ويبي قال حدثنا ناصر بن علي أبو أمر قال حدثنا نوح بن قيس أن خالد بن قيس أن قتادة أن أنس مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى كسرى وقيصر والنجاشي فقيل له إنهم لا يقبلون كتابا إلا بخاتم فصاغ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما خلقته فضة ونقش فيه محمد رسول الله يعني أنا أنا سنوالك رسول الله عنه رواية قلنا هذا صلى الله عليه وسلم كسرى بو إيران فارس باتشالاره كسرى ديلاد دي كسرى وقيصر روم باتشالاره كسرى va najashi shu demak afrika habashiston podshosiga xat yozishlikni iroda qildilar shunda payg'ambarimizga ular muhrsiz bo'lgan xatni qabul qilmaydilar deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir uzukni quyidirib yasatdilarki uning halqasi kumushdan bo'lgan edi kumush halqasi bu yerda halqasi deb aytilyapti fassuhu uni aytdiki ko'zi habash toshidan keltirilgan toshdan edi ياكي أن كوزش ميتال داني ده دا. دا محمد رسول الله ده محمد برقطر رسول برقطر الله برقطر ده قبي قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا سعيد بن عامر والحجاج بن منهل أن حمام أن ابن جريج ان, أن الزهري أن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء نزا خاتمه أنس رسول الله عنه رواية هذا ده پیغمبرم الله اگر hojatga kiradigan bo'lsalar yoki hojatga boradigan bo'lsalar qo'llaridagi uzugini yechib olib qo'yardilar nimaga bu yerda muhammad olloh degan yozuvlar bor edi mana shu yerda bilinadiki agar <laughs> bir <laughs> inson hojatga boradigan <laughs> bo'lsa yoki bir bir <laughs> noshariy joylar bo'lsa yoki mana shunaqa bir nopok joylarga kirayotgan bo'lsa demak mana shu yerda ollohni shiorlariga ollohni kalomlariga hurmatdan mana shu narsalarni olib kirish mumkin emas demak qur'on bo'lsin va shunga o'xshagan oyatlar hadislar yozilgan narsalarni olib kirish joiz emas illo ba'zi fuqarolar inson bir bozor joylarda bo'lsa bir dalada ketayotganda safarda hamyonida shunaqa bir oyatlar yozilgan ba'zi podshohlar demak o'sha şey nimalariga tanga zabt qilishgan vaqtlarida o'shalarniga bir oyatlar shunga o'xshagan olloh degan yoki muhammad degan yozuvlarni yozishgan o'sha tangalarni kirishlikda hamyonni ichida bo'lsa olib kirishlikka ruxsat berishgan nimaga endi ma'lumki endi bozorda olib kirish yoki bir safarda uni bir ko'chaga qilib nima qilsa albatta uni insonlar g'animat bilishadi bilishadibaydull

so'ng abubakr roziyalloh anhu vafotidan keyin umar razizaloh qo'llarida bo'ldi va oxirida umar roziyallohu anhu vafotidan keyin usmon roziyallohu anhu halifalik davrida u kishini qo'llarida bo'ldi va usmon roziyallohuanhui davrida bu uzuk demak aris deb nomlangan quduqni ichiga tushib ketdi mana shu bilan o'sha quduqni ichidan topisha uning naqshi muhammad rasululloh deb nomlangan edi naqshi muhammad rasululloh edi emak bu uzuk usmon roziyallohu anhu xalifalik davrida aris deb nomlangan quduq ichiga tushib ketgan bu aris degan quduq demak e, qubo masjidini yaqinida edi qubo masjidini yaqinida usmon roziyallohu anhu o'sha uzukni yechib qo'ygan vaqtida demak o'sha quduqqa tushib ketgan uni uch kun o'sha quduqdan suvni chiqarib izlashgan topish olmagan ba'zi rivoyatlar muayqib adashmasam muayqib degan xizmatkorini qo'liga berib qo'ygan va muayqib qo'lidan o'sha uzuk tushib ketgan quduqqa tushib ketganda va o'shanda topisha olmagan demak mana shu yerda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tabarruk uzuklari bo'lganligi sababidan ikkinchidan o'sha amirlar xulofolar de, demak uzuk uning belgisi uni shiori bo'lganligi sababidan ularga uzuk yasab olishlik va shunaqa taqib yurishlik ularni bir nima deymiz bir ko'rki bo'lganligidan dalolat qiladi usmon roziyallohu anhum o'shani izlashga harakat qilganlar topishga harakat qilganlar demak rasululloh sallallohu alayhi vasallamni uzuklari qanaqa bo'lgan uni qanaqa qayerga taqqanligi haqida endi biz keyingi bobda tanishamiz bu yerda rasululloh sallallohu alayhi vasallamni uzugi qanaqaligini mana shu bobda biz o'rgandik rasululloh sollallohu alayhi vassallamni uzuklari qanaqa bo'lganligini uni naqshi qanaqa bo'lganligini u yasalgan metal qanaqa bo'lganligini mana shu hadisda bobda o'rgandik <laughs> shu bilan bu bobni tugatamiz va va assalomu alaykum rahmatullohi rasulullohni taniysizmi u zotning sifatlarini o'rganmoqchimisiz unda rasulullohning shaklu shamoillari qur'oniy go'zal xulqlari ibratli hayot yo'llarini <laughs> shamoili muhammadiya turkum darslarimiz orqali kuzatib borai